assalomu alaykum bugungi video videosyomkamizda misvakning foydali xususiyatlari haqida foydali ma'lumotlarni berib o'taman do'stlar videolarimizni oxirigacha ko'rib o'zingiz uchun kerakli va foydali ma'lumotlarni olasiz degan umiddaman unday bo'lsa biz video syomkamizni boshladik misvak tishni samarali oqartiradigan jilovsini saqlaydigan va sog'lom qiladigan eng ajoyib vositadir misvak tishni yorilishi dog' bo'lishi tosh yig'ilishi va emallarni yemirilishi tish pastalaridan samarali himoya qiladi misvak tish milkini mustahkamlaydi va karriyasni oldini oladi misvak tish og'rig'ini kuchayib ketishiga qarshilik qiladi va karriyasni rivojlanishiga yo'l qo'ymaydi misvak yallig'lanish va bakteriyalarga qarshilik qiladi va nojo'yi ta'sirlar qilmaydi misvak og'izda xushbo'y hid paydo qiladi misvakdan muttasil foydalanish hisobiga og'iz bo'shlig'ida ajoyib mikroflora hosil bo'ladi misvak og'riqni qoldiruvchi xususiyatga ega misvak og'izdagi noxush hidni bartaraf qiladi va tam bilish qobiliyatini yaxshilaydi tam biluvchi retseptorlarning sezgirligini oshiradi misvak xotirani yaxshilaydi misvak bosh og'rig'ini davolaydi buning sababi shundaki misvak quloq ko'z burun til va halqum kabi biolog faol nuqtalarga ta'sir qilib ularning ishlash rejimini me'yoriga keltiradi misvakdan doimiy ravishda foydalanib yurgan kishining yuzi nurli bo'ladi tishni oqartiradi ko'rish qobiliyatini yaxshilaydi ovqatni yaxshi hazm bo'lishiga yordam beradi ovozni tiniq chiqishiga hissa qo'shadi misvak ishlatgan kishiga tish pastasini aslo keragi yo'q chunki misvakning tarkibida tishning nihoyatda sifatli tozalaydigan moddalar bor do'stlar sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim hozircha shulardan iborat edi albatta videolarimizga layk like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang keyingi videolarda ko'rishguncha